Bir hoş dedemiz hali kuni aytadılar ki, navaramı uylantırdım. Toy bo'ladigan kuni, kelin keladigan kuni navaramni to'yini buzilishligiga mashincha qoldi deyapti. Kiyovnakar ketdi, bordi, kiyov o'zi qaytib keldi, kelin yo'q. Qani kelin desak, men u qizga uylanmayman deyapti deydi. O'g'lim navaramni so'kyapti, hozir o'qilaman, boshingni chopaman, uy qo'lingni sindiraman. O'ldirsaz o'ldiring, dada, men uylanmayman deyapti. Men ham gapiryapman, voy bolamsan, endi biz ham bobo bo'lib o'g'illarimizga gapimiz o'tgan bilan navaralarga o'tmasa ekan gap deydi. Nimaga uylanmaysan desam, yo'q uylanmayman bobo, nima qissas qilaveraman, u qizni olmayman deydi. Nimaga? Kiyov bola kelin bilan to'ydan oldin kelishgan ekan. To'y kuni mani uyimga boradigan kuning, haliga yana fata mataligi ko'kragi ochiq, yengi ochiq, yelkasi ochiq kiyimni kiymaysan. Muslimalarga xos kiyinasan, hamma yog'ing bekir bo'ladi deb kelishgan ekan. Kelin rozi bo'lgan. Borsa boyagi fatani kiyib, ko'kraklari ochiq, yelkasi ochiq turdi. Shunda ko'ribdi, men senga uylanmayman deb o'sha joydan qaytibdi. A hozir yoshda kiyyapti-ku shuni. Nima qilasak, olmayman deb. Nimaga? Yaqinda bir do'stimiz o'ylandi. Kiyov nakarga bordik. Kiyov kelinni olib chiqib keldi uydan. Boyagi yelkasi ochiq, ko'kragi ochiq ekan. Atrofimdagi kiyov jo'ralar, kiyovni do'stlari, voy anov kelinni badanini oppoqligini, voy voy voy, qaniydi bir quchoqlab bir bag'rimga bossam edi, bir mazza qilardim-da deb, qarang, do'st do'stini xotiniga mana undaqa xirs nazar bilan qaryapti deydi. Men o'sha narsani ko'rib turib, qulog'im bilan eshitib turib, men qandoq qilib nikohimga olgan xotinimni o'sha do'stlarga, o'sha bo'ri nazar shahvat parastlarga men ko'rsataman, qandoq qilib men erkakman deb, voz uylanmayman deyapti deydi. Borakanu mana musulmon, borakanu, ha? G'ayratlik, rashqlik yigitlar, xudoga shukr borakanu. Mana Registonga boring birozdan keyin. O'sha joyda yelkasini ochib yurganlar, badanini ko'rsatib yurganlar, Imom Buxoriy hazratlariga boring. O'sha joyda yarim yalang'och yurganlar musulmonmikin? Shularni ham oxiratdan umidi bormikin? O'sha uylanayotgan yigitlar ham erkakmikin? O'zini, juftini, o'zini jinsini rashq qilarmikin shular ham, yo'q ko'z-ko'z qilib yuradi? Ahlini mana shunda qilib saqlaydi jahannamni. Do'zaxdan mana bunda qilib saqlaydi. Farzandlarimizni qana qilib saqlaymiz? Farzandlarimizga birdan bir Imom Buxoriy rahmatullohi alayh, ajod bittadur. Boshqa bo'lishligi mumkin emas, u ham bo'lsa ilm deganlar. Bugun farzandlarimizni o'sha jahannamdan qutulishligi uchun musulmon banda, musulmon farzand sifatida oldidagi burch vazifalarini bildiryapmizmi? O'rgatyapmizmi? Allohni tanitdikmi? Payg'ambarimizni bugun farzandlarimiz taniydimi? Kitobi haqida ma'lumotga egami? Dini haqida qanaqa tushunchasi bor? Ka'batullohga nisbatan qanaqa tasavvurda? Halol harom, savob gunoh, farzandni ota-ona oldidagi burch va vazifalari. Adabul Mufrad kitobini birinchi tomi shayx hazratlari sharhlaganlar, Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi kitoblarini. Mana shu kitobni bugun farzandlarimizga o'qityapmizmi? Farzand bugun otasiga munosabatda, muomalada bo'lishlikda dinimiz ko'rsatmasiga muvofiq chegarada turib, masofa saqlab turib muomala qilyaptimi? Farzandlarimiz Xudo harom qilgan narsalarni qandoq tasavvur qilyapti? Haromdan hazar qilyaptimi? Qochyaptimi? Uni mumkin emasligini biladimi? Uni qilgandan keyin oqibati nimalarga olib borishligini biladimi? Bilmaydi. Chunki ilm yo'q. Ularda emas ilm. Hali o'zimizda ilm yo'q.